Sizga bitta sirni ochaman. U yoqdan klient qanaqa shipirgi bizga zakaz qiladigan bo'lsa, xuddi o'shanaqasini bu yerdan yasab chiqarib yuboramiz. O'sha siz aytayotgan qizilni chiqib ketganini menga video qilib tashlab bering-da. Rostdan menikimi, meniki emasmi bilay, o'shanga qarab ish qilamiz. Xo'p. Maktabda yaxshi o'qiganman. Asosiysi ustozlardagi duosini olganman. Ana shunaqa odamlarni olib ishlatishiga qarab turib sotiladi u yoqda, jo'natadigan joyimizda. Bir oyda 40 mingta, 50 mingta sotiladi.